pandemiya izlanuvchan yoshlarga to'sqinlik qila olmaydi, chunki ular har qanday sharoitda ham bilim va tajribalarini oshirishga muvaffaq bo'laveradilar. Yoshlar oyligi doirasida Navoiylik ana shunday bir guruh yoshlar tajribali tadbirkorlardan onlayn mahorat darslarini o'zlashtirmoqda. Muxbirimiz Aziz Abdurasulova xabar qiladi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi Navoiy viloyat kengashi tomonidan tashkil etilgan biznes motivatsion loyihasi doirasida Navoiy viloyatining ishbilarmon tadbirkorlaridan biri Ulug'bek Fayziyev ishtirokida onlayn muloqot tashkil etildi. Unda biznesga qiziquvchi yoshlar o'zlarining qiziqtirgan savollari bilan murojaat qilib, atroflicha javob olishdi. Marhamat, muxbirdan savollaringizni aytib o'tishingiz mumkin. Assalomu alaykum, mamlakatdan avvalroq hozir shunaqa bitta loyiha ustida ishlayapmiz Odilbek Mirzayev bilan. O'sha Navoiyda o'sha IT sohasini yanada rivojlantirish uchun yosh kadrlarni tayyorlash, Toshkentdagi o'sha TDP o'quv markazi o'sha IT kompaniyasi bilan birgalikda hamkorlikda o'sha faoliyatimizni yuritmoqchimiz. Men siz bilan uchrashga tayyorman. Birgalashib, yana o'zingizni takliflaringiz bo'lsa, birgalashib qilsak, mana shu Navoiyda hech bo'lmasa bir yangi IT bo'yicha bir yordamimiz sizni ham yordamimiz tekkan bo'lardi. Tajribali tadbirkorning aytishicha, har qanday sohada kitob o'qish o'ta muhimdir. Ayni tadbirkorlikda ham, chunki tadbirkorlik bilim, tajriba va ko'nikma talab etadi. Aql va tafakkuri kuchli bo'lgan inson nafaqat tadbirkorlikda, balki har qanday sohani rivojlantirishda kamdan-kam xato qiladi va qo'rqmasdan qadam tashlay oladi. Bu kabi onlayn muloqotlar hafta davomida bir marotaba amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Aziz Abdurasulloh Shahobiddin Sayfiddinov hudud yoshlar informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.